Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızda başlayımız. Leksiyada sıdığa diyoruz. Washington'da sözlüğümüz bugünkü sağış kemen 26. yıl. 2. ayın 18. gün haftıga çarşamba. Bugünkü vaziyetimizin esas birinci vaziyetimiz Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Donald Trump Yaponiya bilan bo'lgan Amerika o'rtasida g'oyat zo'r savdo kelishimini e'lon qildi. Uning javoban Yaponiyaning vaziri Sani Takaichi xonim ham biz Amerika Qo'shma Shtatlari bilan g'oyat zo'r savdo kelishimi imzoladik deb javoban inkas qaytardi vatandosh. Yana bir xabarda vaziyatimiz shundaqki, hazır Cumhuriyet Partiyası ichki tashqi jihati besimga duch keldi deydi. Bunun birinci qatlamida Rossiya bilan Cumhuriyetning munosabatida chak paydo bo'ldi. Masalan, hazır Rossiya prezidenti Vladimir Putin Amerika Qo'shma Shtatlari bilan 1 trillion 200 milliarddan ortiq dollar yoki hisobotni dollar bilan bo'g'ishdan iborat müşündaq zor savdo kelishimi imzoladı yoki imzolaydi deb ko'rsatdi vatandosh. Bu intayin zo'r o'zgarish. Bu ham iqtisodiy jihatdagi o'zgarish, ham siyosat jihatdagi o'zgarish. Masalan, bu chunqurlik va doimiylik jihatini aytganda Amerika Yaponiya munosabati shundaqla yangidan endi Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin ve onun siyasi hakimiyetinden G'arb dünyası yaqinlab kelishi bu intayin zor g'alaba vatandosh. Bo'libmi Uyg'urlar uchun intayin zor g'alaba vatandosh. Endi uning keyinda yana qandaq masalalar o'tirg'i chiqadi. Üçüncüsü, biz hozir xabar topdik qurultaychilarning televiziyasidan Berlinda ochilgan bir yig'in Dunyo munbiriga uning mavzusi o yig'inga qo'yilgan masalalar millatlar qatorida mustaqillik elishinglar kerak bu yoki avtonomiyami yoki boshqa bir qandaqdir bir ma'muriyat yoki ma'muriy birlik talab qilish to'g'risida ajoyib jur'at bu xalqaro jamiyatning qaltis jur'ati bu vatandosh. Ajoyib jur'ati. Xalqaro jamiyat shundoq jur'at qilib sizni, ya'ni sizga o'xshagan boshqa millatlarni chaqirib Moşundaq yığın açkan iken bu qaltis cüret. Diplomatiya sohasidagi cüret, tarixdan birki eng zo'r cüret, ajoyib cüret. Bunun qatnaşkan Uyg'ur vakillerinin sözlügen sözlerime nahayeti joyida pişip yetilipti deseniz bo'ladi endi, pişip yetilipti deseniz bo'ldi. Biz hozir noqul aldil mustaqillikni talab qilamiz qo'shimcha o'zimiz qurgan davlatni. Aynı çağda Stalin bilen Mao Zedong o'rtasida siyosiy savdoga aylangan davlat nasli keltirimiz. Bizning qo'limizda Uyg'ur xalqi bu millatning qo'lida 100 bin kishilik armiya bor edi. 80 bin kishilik muntazam armiya, 20 bin kishilik otliq armiya bor edi. Buni Stalin bilan Mao Zedong birlashib 5-korpusga aylantirib tugatdi. Bu armiyani siyosiy yo'l bilan tugatdi. Bu bir asli keltirish hareketi, devlet rehberlerimiz öldürüldü ulanın dili arxivlerini, dünyaya jakalaşını Rusya'nın, hem dünyaya jakalaşını çünkü Kompartiyası'nın talep kılımız. Yol manımış yol ile bardı, biz kişilerden qarab durup senden avtonomiya alıman, senden federasiya alıman, senden onu talep kılımın, bunu talep kılımın dediği işimiz yok. Sen tecavüz kılıp kırdı, Stalin başlap kırdı senin armiyanımız, tanımayımız seni. Kim o? Xitay degen kim, Hanzu degen kim, tanımayımız. Sen bile hiç kanda tanıştığımız yok. Sen tecavüz kılıp kırgendikin bir tecavüz işgelliken onu tanıdık. Bizim vatanımız da kaytırıp var, okumuz da kaytırıp var. Hazır sen ayğası kılış, zepti kılış ve pul kılış, mecburi emgek, cismani ceza, cezaları yoktur, filallık tuğutuyla yoktur, onun işi azalarını kesiveliş bile yoktur,
erek turguzup öldürüş moşularının hemmisi Xitay elip berivatıdı. Şunun mekbi aldı. Hem aşkarı aldı. Xitay derhal bunu toxtuş gerek. Manma bizden şuar emas. Sizlerge rahmet, yaray sizler Uygar. Yigitler, yaray sizler. Mana manda jığındı, manda söyleş gerek yok al dek bana. Dadıl, herkes korkma. Miki degen gep yok. Tüyden onda gepler. 2001 yılı. Yok, 2021 yılı. Dolu 2001 yılı deymem yine. Keçiren 2021 yılı. 3. ayın 18. günü. Birinci katımlık alyaski sohbeti de şu vakit Amerika Koşmuş Ştatları hükümetinin devlet işler katibi Antony Blinken muhbirlağa sohbet yığında hem sohbet jaryanıda Uyguristan Xitayning zemini emas. Yoki Xitayning ichki ishi emas, hergiz. Mana bizning prinsipimiz bu Amerika Qo'shma Shtatlarining siyosati, Amerika bu davlatning siyosati, Amerika yoki shu vaqtdagi prezident yoki shu vaqtdagi davlat ishlar kotibi shunda e'lon qilgan ekan, bizning ayminadigan, undan bundan qo'rqadigan yoki o'ngga qaraydigan, so'lga qaraydigan yerimiz yo'q. Biz haqiqiy haqdori sifatida Uyg'ur o'zining qurgan davlatini keltirdi. Oxirgi Cumhuriyetni keltirdi. Mana bu bizning shuarimiz. Rahmat sizlarga efendiler. Endi bugun sizlarga so'zlaydigan leksiyalarimiz mundaq. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump Tayvan Garbiy Qurol Yarog' sotib berish jihatida tez orada qarori olamiz deb ko'rsatdi. Mavzuli xabar 2. ayning 18. kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasi e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Washington, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump bundoq ko'rsatdi. Men tez orada Tayvanga yangi bir turkum harbiy qurol yarog' sotib berish jihatida qaror olaman. Prezident Donald Trump 4. ayda Junguni ziyorat qilishni planlayotgan bir paytda Tayvanga harbiy qurol yarog' sotib berish Amerika Jungo munosabatidagi halqiliq sezgir bu mavzu yana diqqat qo'zg'adi. Prezident Donald Trump havo armiya birinchi belgilik aeroplanda o'ldirib, muxbir Tayvanga texmi ko'p harbiy qurol yarog' sotib berish masalasi to'g'risida savol qo'yganda yuqoridagi ifoda bildirdi. Prezident yana mundaq ko'rsatdi: "Men mushu masala bo'yicha Jungoning raisi Xi Jinping bilan aloqalashdim. Men uning bilan bu masala to'g'risida muhokama olib beryapman. Biz bir qatam yaxshi so'zlashdik. Biz pat arada qaror olamiz" deb ko'rsatdi Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump qaytadan sharhlab, "Men Xi Jinping bilan yaxshi munosabatni saqlab kelyapman" dedi. Yana bir mavzu vatandaş. Bu bahar bayramida Beijingning kayfiyati benormal. Mavzuli xabar 2. ayning 17. kuni Vanvetor bitida e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlandi. Başka yıllarda Xi Jinping tüven katlamga tushib hol so'raydi. Bu yil unda qilolmadi, Beijingdan chiqolmadi. Etraf muhitning manzarasi intayin jiddiy. O'qituvchilar qavat o'rinlashtirildi. Hem yiroq o'rinlashtirildi. Kayfiyat burunga o'xshamaydi. Jiddiy holat e'lon qilingandek. Nima uchun? Chunki ichki tashqi besam qistab keldi. Birinchi qatlamliq besam Jungo-Rossiya munosabati o'zgarishga boshladi. Rossiya davlatlik televiziya riyosatchisi Jungo tahdidi ni oshkora so'zlashga boshladi. Haqiqiy dushman Jungoda bevosita ko'rsatdi.
Bunda sözde devletlercilik matbuatı ilan kılınan iken, hergizme mundaq söz dep koyuşlu bulup hesaplanmaydı. Halkılık bir taraf şu ki, Rusya del hazır Amerika'ya iqtisadi cedvel tavşırdı. Dimitriyev filani 1 trilyon 200 milyar dolar mölçerlendi. Bu savdo dolar bilen hesabat kılıdı. Rusya bu savdoda dolar bilen hesabat kılıdı. Halkılık mahsulatla yadro enerjisi hemkarlığı Amerika şirketlerinin Rusya pazarlarına qaytıp gelişi bu kandaktar küçük iş emas. Belki stratejik derecedeki bir xil münasebetdir. Rusya Ukrayna uruş to'xtagan aman. Rusiyaga nima kerak? Albatta dollar kerak. Ve texnika kerak. Bozor kerak. Bularni Amerika beraydi. Rusya g'arbga yuzlangan hamon Beijing necha yillar bosh qotirgan stratejik arqsab şu hamon tugushidir. Cheksiz do'stlik ve hamkorlik munosabati real manfaatlar oldida yemirildi. Demek Rusya qaytib keldi. G'arb tarafga qaytib keldi. Amerika-Rusya munosabati yaxshilandi. Rusya, Amerika gayet zo'r savdo munosabat chemberiga doirasiga kirdi. 1945 yılı 4. ayının 25. günü de uruş ahırlaşıp Avrupa'dan Amerika Qo'shma Shtatları armiyasi bilan Rusya armiyasi Rusya'nın balba kövrügü üstüde uçraşkan idi. Bu balba kövrügü Rusya'nın teritoriyası kövrük mü ya ki Germanya'nın teritoriyası körük mü bilemedim. İşte şu yılı 1945 yılı 4. ayının 25. günü Rusya armiyası ile Amerika armiyası Balba kövrüküde uçraşkan idi. Bugün yani şençile eytalayımız geçirinler. Prezident Vladimir Putin'in Rusya'da bugün her dünyası elip gelişi Amerika ile hazırda destekkadan muşundak münasebet oruntusunu men şahsen xuddi şundak tarixta Balba kövrügüde uçraşkandak Amerika armiyası bilen Rusya armiyası bugün Rusya'nın savdo vekilleri, Amerika'nın savdo vekilleri hem muşundak bir şarayette uçraştı dep eytalayman vatandaşım. Endi üçüncü bir mavzu yanımında. Prezident Donald Trump tarihi karakterlik soğut ticaret emelileşti. Dep ilan kıldı. Mavzulu haber 2. ayının 17. günü ben bir torbiti ilan kılındı haber. Bundak başlandı. Amerika Qo'shma Shtatları Prezidenti Donald Trump 2. ayının 17. günü yeniden bundak ilan kıldı. Japoniya Amerika bilen zor savdo kelishimi imzolaydigan bo'ldi. 500 milyon mablag' selish bu savdoning dastlabki turi bo'lib hisoblanadi. Prezident Donald Trump sotsial haqiqat mediasida fikr bayon qilib, munda ko'rsatdi. Bizning Yaponiya bilan eng zo'r savdo kelishimimiz hozir qo'zg'atildi. Prezident Donald Trump munda ko'rsatdi. Yaponiya bu işni del hazır kapital cihette tarihi karakterlik ilgirleşki vədi berdi. Hem de başka plan bu işi türlük meblağ selişini əməliləşdirişki başladı. Amerika Qo'shma Shtatları Prezidenti Donald Trump bunda ta'kidledi. Bu kelishim Amerika'nın sanat asasını qaytadan güllendirishni maqsad qiladi. Bir necha 10 ming Amerika iş puristi yartıdı. Hem de asli körülüp bakmagan. Asla körülüp bakmagan bir kuch süpütede bir zürriyette Amerika'nın devlet bexatarligini
hem de iqtisod bexatarligini kuchaytirdi. Prezident Donald Trump mundaq ko'rsatdi. Men shu kuni nihoyat xushal bo'lib, 3 turlik muhim ahamiyatga ega savdo turini e'lon qildim. Bu turlar ayrim holda strategik sohalarga qo'yildi. Texas shtati neft va tabiiy gaz turi, Ohio shtati tok energiya turi, hamda Georgia shtati halqılık kan mahsulotları turi qatorliq turlar qo'yildi. Yaponiyaning soladigan mablag'i. Yaponiya vaziri Sani Takaichi fikr qoldirdi. Uçur miqdori intayin zor. Mavzuli xabar 2 ayning 18 kuni Venmi torbitida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Donald Trump biz yani Amerika Yaponiya bilan nihoyat zo'r savdo kelishimi imzoladik deb e'lon qildi. Uzun o'tmay Yaponiya vaziri Sani Takaichi mundaq fikr qoldirdi. Yaponiya va Amerika strategik mablag' solish bo'yicha birinchi turkumlik turlar bo'yicha kelishim hosil qildik. Bu kelishim Amerika Yaponiya tamoyilni maslahatlash asosida imzolandı. Amerika bilan Yaponiya ba'zi davlatlarga yuqori darajada tayinib qoldi. Asosi mana shu. Mayli Yaponiya bo'lsin, Jungoga tayinib qoldi. Mayli Amerika bo'lsin, Sirak to'pa masalasi Jungoga tayinib qoldi. Masala endi bu savdo munosabatining Yaponiya bilan Amerika o'rtasida bunday zo'r ko'lamli savdo munosabatining boshlanishi, hem Rossiya bilan Amerika o'rtasida yuqoridagi zo'r ko'lamli savdo munosabatining boshlanishi, eng tuvanda, tuvanchilik bilan aytsak, savdo, tijorat sohasida Jungoga tayinib qolishni yo'q qilish, Jungoga tayinib qolishni bekor qilish. Demak, oxirgi maqsadda Jungo bilan bo'lgan savdo munosabatlar agar xohlasan, prinsip, qonun, nizomnoma sohasida yana xalqaro tartiblar asosida davomlashsa qarshi olamiz. Zo'ravonlik, tahdid, masalan iqtisodiy zo'ravonlik, iqtisodiy tahdid ishiltib, bo'libmi kichik davlatlarga majburiy bir yo'l bir belbaq degandek siyosatlar. Undaq qilsam biz qabul qilolmaymiz. Mana dunyoning endi haqiqiy qiyomati keldi, yetib keldi. Bu faqat Prezident Donald Trump diplomatiya siyosatining Yaponiya bilan bo'lgan munosabatdagi g'alabasi. Prezident Donald Trump Amerika Qo'shma Shtatlari Prezident Donald Trumpning diplomatiya siyosati Rossiya bilan bo'lgan munosabati va g'alabasining oxirgi natijasi bo'ldi. Ana shu munosabat bilan bundan keyingi vaziyat qanday davomlashadi? Biz ona diqqat qilamiz. Belki deb qo'shib qo'ysak bo'lamdi yaqinda. Bu qatam Berlinda ochilgan dunyo munbiri yig'inimi dal mana shunday xalqaro vaziyatga ulgurib o'tirg'i chiqdi degan gap. Bu yig'inda Uyg'urning vakillari nihoyat yaxshi parang va yaxshi javob beribdi vatandoshlar. Demak, ular hozir siyosat sohasida pishib yetib keldi degan gap vatandosh. Bu yerda gap 35 milyon Uyg'ur. 35 milyon Uyg'ur o'zining davlatini asli keltirishga huquqli. Davlat qurib, o'zining vatanida tinch, beharoman yashashga huquqli. Qo'shni davlatlar bilan inoq qo'shindorchilik munosabati o'rnatib, bodikeldini almashtirib, yoki insoniy muomala, insonparvarlik bilan davlatlar munosabatidagi prinsipicha yashashga huquqli. Har bir Uyg'ur o'rnidan dast turib, Uyg'urman deyishga huquqli. Uyg'urman deb yashashga huquqli. Uyg'urman deb xalqaro ishlarga qatnashishga huquqli. Xalqarodagi boshqa davlat qurgan va xalqaro qatorda turayotgan millatlar qatorida mening ismim Uyg'ur
Uygur deyişke tamamı hukuklu. Bu hukuk tabiat bergen hukukta. Bu künge yetip geldik, bir ağız gep Amerika Qoşmuş Ştatları Prezidenti Donald Trump'ның taşqi siyaseti ve yarı şahırlaşkan siyaseti. Hazır bütün dünya dikkat kılıp atkan bu siyaset, yani büyük Amerika'nı kayıt kurup çıkımız. Ameliyette bütün dünyanı kayıt kurup çıkımız diyen bu siyaset hazır galbisini ilgilenmekte vatandaş.